Chilla davrida ayolga eri va qaynonasining poddershkasi qanchalik muhim? Tug'ruqdan keyin ayolda ko'p qon yo'qotishlar bo'ladi. Natijada ayol depressiyaga tushishi, immunitet jihatdan ham pasayishi bo'ladi. 40 kun davomida jinsiy yaqinlik qilmasligi, chunki tug'ruq yo'llarida infeksiya tepaga chiqib ketishi juda yuqori bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchi o'rinda og'ir nagruzka, ya'ni og'ir yuklamalarni bajarmasligi, boladan boshqa og'ir narsani ko'tarmasligi va kaloriyali ovqatlar yeyishga e'tiborli bo'lish kerak. Oqsilli ovqatlarni ko'proq iste'mol qilishi va ko'proq uxlashi, dam olishi kerak bo'ladi. 40 kun davomida organizm o'z holatiga sekin-sekin qaytadi va ruhiy tarafdan emotsional o'zgarish bo'ladi. Homiladorlik davrida ayollarda gormon yuqori bo'ladi. Tug'ruqdan keyin darhol riski pastga tushadi. Natijada ayol emotsional labil bo'lib qoladi. Shunday holatlar bo'lganda bizga qaynonamizni va erimizni poddershkasi juda muhim. Ularni poddershkasiz biza tug'ruq depressiyasini olib qolishimiz mumkin bo'ladi.